Assalomu alaykum, hurmatli Ziyoline Uz kanal a'zolari. Xo'p, bugungi video darsda 3ds Max dasturini o'rnatish anaqasini ko'rganmiz. Endi qisqacha sozlashlari haqida bir gaplashib o'tamiz. Xo'p, o'rnatish bo'yicha video urokda mana kanaldan ko'rib olsangiz bo'ladi. Mana 3ds Max install and activation. Xo'p. Ko'chirib olish uchun Telegram kanaliga o'tamiz. Mana. Mamitga 3ds Max 2021 deb yozsak, mana uni mana shu ISO faylni chiqarib qo'yibdi. Mana shuni yuklab olib o'rnatishni maslahat berardim. Chunki bu eng yengil oson versiyalaridan. Undan tashqari kanalga a'zo bo'lishni like, podpiska yoddan esdan chiqmasin. Xo'p, 3ds Max'ni ishga tushiramiz. Kutamiz ozgina ochilishini. Aytgan demanda V-Ray hamda Corona renderlar ham o'rnatilgan. Ularni o'rnatish bo'yicha instruksiya kanalda bor mana. Corona render install activation, V-Ray install activation. Xo'p, mana bizda ishchi oyna ochilib kelyapti. Default holatda. Xo'p, mana bizga home screen, buni X qilamiz. Sekin sozlashlarni boshlaymiz. Deylik, hozir shu turishda umuman ishlashga men uchun noqulay, endi kim uchun qanaqa bilmadim. Kamukak dedi. Fokusga qarab bu narsalarni men bu timeline kerak emas menga. Ajratib yuboraman. Men bu kerak emas. Kerak emas. Ribbon. Ribbon ham kerak emas. Men bitta ajratib qo'ysam ham bo'laveradi. Mana. Hop, men buni bunda tashlayman. Ushlab turib bunda tashlayman. Ustiga olib kelaman axis constraints. Hop, voy. Mamını şunda aldırıp Mamitke taşıyım. Ha. Endi grid. Grid ki keledigen bolsa mana gridimiz hazır. Mən bu ikide bitti tor burçeyinin tarafları kvadratlarını yonları 10'dan eken endi bu inçte hesaplanadı hazırca. Ha, bunu doğrulaştırın. Unit setup metrik metrikten millimetrga o'tib, mana bu yerda unit setupni millimetrga o'tirib, okay, okay. Bo'ldi mana. Millimetrga o'tdi. Значит, bitta katechamizning tarafi, yoni, yoqi, kimdir tomoni deydi va hokazo. O'sha o'lchami 10 millimetr bo'ldi, ya'ni 1 santimetr. Xo'p, yana customize ga o'tamiz, preference ga o'tamiz. Levelni 120 qilaman, enter. Mana bu yerda back fayllarning sonini 1 qilaman. 10 minutdan back qilib turgan deb. Gamma qo'shilgan 2:2, undan tashqari hozircha okay, mana mana bu yerda tekstura degan joyda tekstura koordinates degan joyda galochka bo'lmasligi kerak. Mana buni olib tashlayman. Agar sizlarda galochka bo'ladigan bo'lsa, buni olib tashlaysiz. Okay. Hop, endi deylik, hozircha bizda normalni ishchi maydon hosil bo'ldi desek. Hop, aylantirsak, ko'rsak, mana aylanyapti. Hop, endi buni o'chirib tashlayman. Hozir Z ni bosib default holatga o'tib olaman. Mana bu ikonkalarim menda vashi katta. Menga qiyinchilik tug'diradi bu narsa. Ekranim megillab qo'yibdi. Buni to'g'irlash uchun yana o'sha preference ga o'tamiz. Mana bu yerda use large toolbar buttons degandagi galochkani olib tashlaymiz. Okay. Mana aytibdi, chiqib keting hamda qayta kiring dasturga. Shunda sizlar o'zgaradi deydi. Xo'p, endi mana shu joyda faylni save as qilib turib, scenes bo'limiga max start nomi bilan save qilib qo'yamiz. Undan tashqari customize
Save Custom UI Shim diye. Ben bunu OK'yi bassam ucu betki yok. Adaş değil. Uzun. Bunu ben betki sahren tıkılış gibi. O da aslada Default UI o zaman Max Start demende UI. OK'yi kılama ucu bana. Zeki ben betki sahren tıkılma. Ucu bar. Ben betki ucu top verirdi. Update local hop Revit boyunca marafon eke hop anaka Autodesk 3ds Max 2021 NU hop bene dedu hop NAS UI UI de başlıkta sahren tıkıp koyalımız istap kalile okey hop endi reset kılama. Yes. O'chirama. Va qaytadan zapusk qilama. Ozgincha kutamiz. Agar darslar qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, yaxshi mavzular olib borilayotgan bo'lsa, like, podpiska, kommentariyalarni yozib qo'yib bosib uje fikrilarni bildiringlar. Va valiya mana qaray. Uje battalarimiz kichkina bo'lib qoldi bizda. Xo'p. Green hamma narsamiz to'g'ri. Xullas biz o'zimiz xohlayotgan natijaga va nihoyat erishdik. Subhanalloh. Mana shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Hammaga xayr. Kanalga a'zo bo'lmay, kuzatayotgan bo'lsanglar, a'zo bo'lishingizni tavsiya qilardim. Chunki oldimizda qanchadan qancha video uroqlar plan qilingan, yozilib, kanalga qo'yishda davom etiladi, xudo xolasa. Inshaalloh tez kunlarda yana ham yangi narsalar bo'yicha video qilishni boshlaymiz. Hammalarga hayır, sağ salamat bo'linglar. Azob bo'lmaganlar azob bo'lishi, like bosishi, ko'proq comment yozib, do'stlaringizga taklif qilishni unutmanglar. Sağ salamat bo'linglar. Rahmat.